Jonim. Ha? Seni shahlo ko'zlaring sholg'omga o'xshaydi. Ey qizil. Faqat yuvilmagan sholg'omga. Ko'zingni niq tasha yig'ilib qolibdi-da. Ha, tinchlikmi? Anu, ukamni to'yiga to'yonada pul beruvdingiz-ku? O'sha yo'q. Qanday yo'q? Oyimkiga pul olib borguncha yo'lda qoldim. Nima? Xullas, to'yonaga berilgan pulni yo'qotib qo'ydim. 2000 dollar ham yo'qotadimi, ha? Ha, oyimga deb magazindan qatiq olmoqchi edim. Shunga kiruvdim, yo'q. Qatig'ingni sani. 1 kilo qatiqni 2000 dollarga sotib oldim. Jinnisan, tushunasanmi? Ha, tinchlikmi?